Qarşıda Lasetti yolunu kesib ötəyotgan fuqaroni urub yubordi, piyoda vafot etgan. İctimoiy tarmoqlarda Qarşı şəhrində Lasetti rusumli avtomobil haydovchisi piyodani urub yuborgani bo'yicha video tarqaldı. İçki İşler Vazirligi Yol Harakat Xavfsizligi Bosh Boshqarmasi holat bo'yicha ma'lumot berdi. Qayd etilishicha joriy yilning 18-sentyabr kuni soat 12:05'larda Qashqadaryo viloyati Qarşı shahar İslom Karimov ko'chasida joylashgan Gulchehra go'zallik saloni ro'parasida haydovchi JSH Lasetti rusumli avtomobilda harakatlanayotib, piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotgan fuqaro SHX'ni urib yuborgan. Natijada piyoda SHX og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Qarshi shahar ichki ishlar organlari fuqaro muhofazasi boshqarmasi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan tezlik me'yoriga, qoidalarga amal qilib, piyodalarga e'tiborli bo'lishlarini so'raymiz, deyiladi ma'lumotda.